Домен се е синат каде ангри. Бормаган джојим спомен. Сирамаган. Хороша. Билдинг строј тоа мандан курилган. Ја тие тажлик. Турду фарогӣ ва алкомиш киш маста джојлешкан. Куп каватли. Ја тие каватта им борат бунган дом. Курилјапте. Бејада 18-инчи илдан берин. 17-инчи илдан берин курилдиган дом. Xalq tomonidan qurilgan dom, davlat tomonidan berga pul ishlatilgan emas. U xalqning puli bilan quriladigan dom. Hozirgi vaqtda prezidentimiz aytayaptilar, odamlarga uysizlarga uy bilan ta'minlash nuqtai nazarda ancha muncha qarorlar chiqarib o'tiribdilar. Lekin xalqimiz o'zi bergan pulni bergan puli bilan dom olib bilmay o'tiribdi. Mana bu yerda hozir fuqarolar yig'ilgan. Ko'chada qolgan, fuqarolar ko'chada qolgan, tayyor pulini berib uyini ola olmayapti. Bormagan joyimiz qolmadi, aytmagan joyimiz qolmadi. Faqat prezidentimizdan bir nimani so'raymizki, bizaga yordam bersinlar. Prokuratura oblastnoy bordik, shahar prokuraturasiga bordik, foydasi yo'q, bir-biriga yuklayapti. Endi nima qilishimiz kerak bilmaymiz. Gapiringlar. Sizni gapzing, sizdan. Прокуратура ходимлари ўтган куни банк томонидан берилган апелляцияга қаратиб бизнинг домимизни қайтиб банк олиши таклифи билан суд чиққан, судга чиққан. Суд район судига биз ҳам қатнашиб бўлганимизда банк ўзининг 3та хона, 4та хонанинг пулида, масалан, қанча эди у? 728 миллион pulning evaziga ana shu bitta qurilish tugallanmagan domni hammasini polnisini olmoqchida bu yerda bizning taqdirimiz hal bo'lmasdan qolyapti. Nima qilishga biza xayru? Bank bank o'zining domini 1 milliard 280 so'mga qanday hisoblab domni olyapti. Bizning taqdirimiz bilan hech kim qiziqmayapti. Prokuraturaga bo'lgan pazimiz darajada o'sha sudga prokuratura vakili ham qatnashmadi. Bizning taqdirimiz nima bo'ladi? Buni hech kim o'tanga bor, onanga bor bo'lib yuribmiz. Buni mana inobat qilishlari kerak. Birta xona 2ta 3ta kishiga sotilgan. Bizaga prokuratura aytyapti, tinchlaninglar, faqatgina tinchlaninglar. Kim xohlaydi uyini oladi, kim xohlamaydi pul. Lekin ularni depozit shotida puli umuman yo'q. Qayerdan pul beradi xalqqa bilmaymiz unsini. Har birta xonada 2-3 kishiga, undan ortiq kishiga sotilgan. Bu uyni necha o'zi 46 xonadonlik uy bo'lsa, buni javobgar uyni qurib bitkazayotgan domni nimasi xo'jayini Norov Baxshilov qamaldi. Mana ko'rib turganlaringizda uy qurilishi tugallanmagan. Ana endi qachabi bizga qanday va'da beryapti? Masalan 46 kishiga uyni bo'lib bergan taqdirdan qolganlarning taqdiri nima bo'ladi? Xalqni deyish. Xalqni taqdiri nima bo'ladi? Hech kim bizani qanaydir, biz faqat shu borib kelyapmiz, prokuraturaga to'plangan paytimiz majburan bizni qabul qiladilar, hamma ishlaringiz hal bo'ladi, hal bo'ladi. Lekin bank o'zining yuristlarini olib chiqib, xalqqa qarata, xalq nima deydi? Biz nima deymiz? Biz nima deymiz? Hech kim himoya qilmayapti. Biron bir amaliy ish yo'q, faqat qog'ozda ishlayaptilar. Birinchi marta murojaat qildik, Fayziyev chiqdilar, yaxshi ish olib bordilar, shundan keyin qaytib za Fayziyevni ko'rmadik. Boramiz, qaytib kelamiz, bo'ldi. Mana shu kuni ham 3 soat Fayziyevni o'qtardik. Fayziyev umuman yo'qlar, o'shini xodimlari, o'rinbosarlari chiqadi. Bizaga aytgansiz, prezidentimiz aytganlar, fuqarolar uchun nima qilish kerak bular. Lekin bironta boshliqni oldiga biz bora olmaymiz, kuting. Yo'qlar, chiqib ketganlar, dalaga ketganlar. Dalaga nima qilaman, fuqarolarni ish to'xtab qolibdi. Yo'q, bu ham yetmaydiganday, masalan, bizaning bank xodimlari aytibdiki, sizlarning hujjatlaringiz bu hech qanday bankka pul to'laganmisiz? Nima uchun? Shuncha bu birinchi bizning dom emas ekan shunaqa masalada. Hakamlik sudining bizaga bergan qarori hech qayerda o'tmasa, odamlardan shuncha pulni olayotgan hakamlik sudlari nima uchun? Nima huquqni himoya qiladigan organlar nima uchun ularga yo'lni ochib bergan? Shuncha odamlarning hammasini firibgarlar qo'liga qo'yib berganlarda, bir kishi olsa 100 kishi olmayapti o'yini. Nima uchun hakamlik sudyalarining ishiga
to'sqinlik qilmayapsizlar yoki tekshirmayapti hech kim. Qanday mumkin? Hakamlik sudiga masalan biz borgan paytimizga shu domning hammasini xatlab beribdi hakamlik sudi. O hakamlik sudi sudyasi so'ramaydimi? Menga qaranglar. O menga qaragin, sen domchi nor vaqtlo nima uchun o 46 lik uyingni sen necha kishi qasasadan? O u qiziqmaydimi? Ham yo'qqa kuyib qolayotgan xalq, kimdir uyini sotib kvartirada yashayapti. Kimdir bolachaqasi bilan ko'chada qolib ketgan, kimdir onasining uyida, kimdir umuman qurilish tugallanmagan uyda uysiz, qayerdadir sarson sargardon. Uyini masalan pulli borlar yugurmaydi, hech kimga kerak emas. Za sarson, ashu necha 2017-dan yildan beri UVD'dan bizga majburan bizning ashu baqir-chaqir qilib bo'lganimizdan UVD'dan yolg'onda kam tergovni to'xtatib biz prokuraturaga o'tkazdirdik. O'shanga ham Fayziyevni topib, majburan u kishi bizning hammamiz to'planganimizni ko'rib keldilar u bizada sektorga va'da berdilarki, 10 kun orasiga ishingizni hal qilib beraman. 1,5 oy bildi. 1,5 oydan beri ancha bizga sarson hayron. Bizga yordam bering. Bizga hech kimga boshqa yerda bu xoroga biron kishiga sudi masalan ko'rilgan emas, lekin sudni ham shaharda ko'rmasdan bizni shofir kun tumanga yuboryapti. Mayli. Shunga rozimiz, lekin bizning ishimiz hal bo'ladimi yo'qmi? Ana shu savol bizni qiynayapti. Men ham shu prezidentimizga murojaatim bor. Men ana shu 3 o'g'limga uy olganman. Bitta hammasi Rossiyaga borib, ana shu uy qilaman deb mardikorlik qilib, qo'ri yomg'irlarga ishlab, pulni yig'ib, men Shera Nurov baxshlarga to'laganman. Ana shu to'laganlarim meni bitta katta o'g'lim kelmay turibdi, uyi yo'q. Bormayman dedi. 2 o'g'lim nimaga kvartiraga 800 ming to'lab o'tiribdi. Men qayerga boraman? Meni 4 o'g'lim bor. Bittasiga uyim yetadi. 3-tasini joylashtiraman deb men shu yerdan men uy olganman. Lekin ana bu ahvolga tushsam menga kim o'qlar, yordam beradi? Men shu prezidentga murojaatim shu. Meni uyimni olib bersin, bachalarimni mehnatini. Biz harom pulga uy olganimiz yo'q. Halol pul bilan mardikorlik qilib bachalarim ishlab pul tedalagan. 10 yil davomiga qilgan ishi mana shu bitta kvartira. 30 necha yoshga kirdi katta o'g'lim. Ana shu bitta uy qildi. Shu uyni olganimizning ham sababi bo'ldan bo'ldan berish uchun bir varaqaga berishga hech kimni ham o'zi hammani ham qurbi yeta bermaydi. Shu bo'lib-bo'lib kam-kam to'lashimiz to'lash. Bizga shunday va'da bergandan keyin shu berganman ana shu baxshilarga. Bachalariga yedirmay o'zim yemay bachalarim uylik bo'lsin deb. O prezidentimiz doim kam ta'minlanganlarga uy ber deydi. Shularga endi nima qilsinlar deb itoat qilsinlar bobo. Bizga yordam bering. Bizga yordam bering. Xalq sizdan shuni yordam so'raymiz. Prezidentimiz hozir bu yerda kamchilik biz qolganlar hammasi sektorga borib, sektorga borib kutib o'tiribmiz Fayziyevni. Qani u kishidan nima gap chiqadi deb. Yarimiz bu yoqqa, yarimiz yoqqa bo'lingdik bizlar. Hozir biz faqat bizga sizdan iltimos. Bizning ishimizni hatto bu mas'ul xodimlaringiz tomonidan ko'rib chiqishlarini bizning foydamizga, domimizni mayli hal qilib bersinlar. Haqiqat yo'q, haqiqat yo'q. Mana shuni biz tushunib bildik-da. Qani qachongi uyimizni olsak, haqiqatga ishonishimiz mumkin. Rahmat. Eshitganingiz uchun rahmat. Qani yo'qni ham aytinglar, uni yo'qlar bitgan. Bizning domimiz boshlanganda chetdagi domlar hali yo'q edi. Endi bu dom to'xtadi ishi, lekin chetdagi quriladigan domlar bitiryapti ishlarini. Shungacha lajik ko'chib ichiga yashab turibdi xalq. Lekin qolgan xalq bizning domimiz Norov Baxshlovni domi pulini berib o'z uyiga yashab bilmaydi, o'z puliga xo'jayinlik qilib bilmay o'tiribdi xalq. Lekin buni qanaqadir organlar qarorlar nimasini himoya qilish nimasini himoya qilishi kerak xalqni, xalq tomoniga. Shu uchun biz prezidentimizdan iltimos qilib so'raymiz. Xalqimiz beradigan pulini o'zini mehnat qilib topgan pulini talab qilib o'tiribdi. Boshqa narsa talab qilmayapti xalq hech kimdan.